Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangimiz mashg'ulanaman. Videolarni menimcha ko'rdilaringiz shekilli, shuncha video qilmay turdim. O'zi charchoqan. Endi mana Xudoga shukr, yaxshi tashvish charchoqlar chiqib boshladi. Allohga ming qatla shukr. Allohga ming qatla shukr. Mana 3-chi maqsadga ham erishdik. Xudo xolisa domdan chiqib hovliga mana uy xizmatlariga, ya'ni kelinlik kelinni uy xizmatiga, ya'ni oila ota-onamni xizmatiga olib boryapman. Ertaroq video qilay dedim, mana shu qizigincha. Nima demoqchiman? Bugun 23-22 shuni. Xullas, dushanba kun ertalab 3-chi maqsadga erishdik. Allohga ming qatla shukr. Xudo xolasa nasib bo'lsa, inshaalloh yana kelga mana pandemiya kasalliklar yo'qolsa, xudo xolasa ona jonimda, dala jonimda hajga jo'natib, nasib bo'lsa 4-chi maqsadimga erishsam, ota-onam duosini olsam, mendan baxtli inson bo'lmaydi. Keyin yangi, ya'ni maqsadlar, 4 maqsadni aytib o'taman. Keyin yana bitta narsa aytmoqchiman. Mana shu YouTube'da o'zimda kanalim, o'zimda obunachilarimga bepul yanvarda 10-20lar atrofida boshlayman. Bepul biznes bo'yicha dars beraman. Kulgili, to'g'ri, 28 yoshli bola biznes bo'yicha dars beraman deyapti. Ya bu kimning xohishi, kim xohlasa ko'radi, kim xohlamasa yo'q. O'sha kimdir biznesga qatnashgan, o'sha treninglarda qatnashgan, o'sha dars olgan, shu bo'yicha dars olgan. Lekin men dehqoncha, men o'zi Abrahim tog'amiz aytadi, Samarqandlik tog'amiz, shogirdimiz. Men qo'ng'iroq, sen ham qo'ng'iroq dedi. Qo'ng'iroqchasiga, dehqonchasiga video qilib tushuntirib beraman. Har bir ta narsani yoritib beraman. Taxminan har hafta, bir haftada bir marta dars bo'ladi. 40 minut, 45 minut atrofida dars bo'ladi. O'sha bitta faqat biznes bo'yicha emas, hayot, pul strategiyasi, pulni ushlash, pulni yo'naltirish, kelajagi bor biznesga tikish, pul qanday qaytishi, tez qaytishi, pulni nigrafkasi olishi, oilaga qancha ajratish. Bu kulgili siz uchun. Lekin men o'sha narsani dars o'taman, keyin tushunasiz. Kimga kerak bo'lsa. Shunday gaplar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi izidan 600 millionga yaqin daromad qilib, 98 ta shogird yig'ib. 99 ta ekan. Kechirolning ikki beror. 99 ta shogird yig'ib shuningizdan Allohga shukr. Shuningizdan uy qilib, mashina olib, uyni qaytadan remont qilib, to'y qilib el xalqni oldidan o'tgan Umidjonman. 10 oydan ozgina vaqt o'tdi, hali 1 yil bo'lgan. Xudo xohlasa nasib bo'lsa, inshaalloh 10 yildan keyin ham mana shunday video qilib erishgan natijalarni aytish nasib qilsin. Bu maqtanish emas. Bu mehnat Alloh bergan. Allohdan so'radim, to'g'ri Alloh berdi. Hammasiga erishdim. Xudo xolasi yana etap ketamiz. Bu video qo'yganman YouTube'da to'yda videosi. Bombasi bor, ichida surprizi bor to'yda. Uni hech kim bilmasdi, bitta o'zim bilardim surprizni. O'sha surprizni qo'ymadim. Video to'liq chiqsa, ichida ko'rasizlar, bitta surpriz bor. Dahshat surpriz bor. Bu qiziqtirish emas, kim xohishi ko'rish, ko'rmaslik, u to'yda ko'rish. Lekin shogirdlarni men aytgandim, YouTube'da video qilganman. Ozgina xafachiligim bor. Lekin bir bobomiz Namangandan turib yetib keldilar. 71 yoshli bobomiz bo'lgan shu YouTube'da. Men obunachim. Namangandan turib yetib keldilar. 71 yoshli odam to'yimda yetib kela olgan yo'q. Yo'l muzlama bo'lganligi uchun Toshkentda bir kecha qolib, ertasi kuni to'yimda ertasi kuni, ya'ni 20-sinchi kun soat 10 da poyezddan kutib oldim. Poyezddan kutib olmadim, ko'chada yurdim, uyga keldilar, o'zim kuzatib jo'natib yubordim. Ay, bir de turtdi, lekin xafa emaslardim.
Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchan, ya'ni pul bo'yicha. Sog' bo'lamiz.